qiladigan joyi yo'q, qilayotgan pulingizga 10 barobarini olyapsiz. Ayollar iltimos qilaman, bunaqa bo'ladigan bo'lsa, hozir mana shu yerda 4 tani aytib bekitaman, ketaveraman. O'zlaringni bilib o'tiringlar. Ular yaqindan kelganlar. Bu boshqa konsertda qilasan unaqa narsalaringni. Kim o'tiramiz? Shunaqa gap kerak. Turadi ber, hamma qilayotganlar bajarasi ko'rayapti. Ber turadi yo'lda. Hamma turib ketish kerak edi. O'zlaring bilib o'tiringlar. Bu boshqa joyda qilasan unaqa. Hamma indamay turib chiqib ketsa ekan shu payt, ha? Nima baqirsin deb. Дай свет зал. Залда ман адамларды көрәй бак. Ана инде кан турып гәпнең. Кем инде бакырыйатты? Чыгыйм дияпты. Көрсәтәләр. Мен дә раз буркып китәм, нимә бала? Якә килисез, бакырыйатты. Турып килисез дияпты? Менә диясез. Ана, җанҗал. Ана. Парда күрәткән булса, mana saroyga qarayotganlar Mansur jon boshchiligida juda kundaroq asr qilib ko'tarmadingni nima qilasan maytda yarmiga osib qo'ydi parda bo'lsa mandamasu ayb halaqit qilyapsa konsertda davom etishga ashunday demasanda baqiraymi gapiraymi kuniga ikkitadan seans bo'lyapti konsertlaring qo'shimcha beryapmiz qo'llatlarni ham mandan talab qilasan muncha janjal qiladi qilmasa ham oy azizlarimiz manimcha bir narsa tiqilib qolgan beshi pardani bitta tushirib ko'tarib olasizlarmi mansurjon kim bor edi nosir shokir